Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning aziz ixlosmandlari. Dildan dilga ko'chuvchi asl milliy tarvonalarimiz ila tarannum ko'rsatuvi yana efirda. Yurtim, kaftimga baxt bo'lib qo'ngan gulim. Sen bilan totlidir taqdirim, yo'lim. Har tinch otgan tongga shukrona aytib, sening ta'rifingni dildan kuylagum. Biz ko'rsatuvimizni boshlashdan avval maktub yollagan ko'rsatuvimiz shaydolariga minnatdorchilik bildirmoqchimiz va alohida minnatdorligimizni yoshlarimizga aytmoqchimiz. Yoshlarimiz orasida ko'rsatuvimizning ixlosmandlari ko'payib borayotgani bizni juda quvontiryapti. Ko'rsatuvimizdagi ustoz va shogird an'analari, ustozlarning chiqishlari, ularning ijodiy faoliyati, hayotiy yo'llari yoshlarimiz uchun alohida saboq bo'layotganini e'tirof etishgan. Biz aynan yoshlarimizning talab va istaklariga binoan ustoz va shogird an'analari haqidagi fikrlarimizni bugun davom ettiramiz. Marhamat, ko'rsatuvimizning mehmonlari bilan tanishing. Bugungi dasturimizga el ardog'idagi san'atkor, sevimli xonandamiz O'zbekiston xalq artisti Ma'murjon To'xtasinov, farzandlari Umidjon To'xtasinov hamda shogirdlari Ulug'bek Shermuhammedov bilan birga tashrif buyurdilar. Hurmatli sozandalar, aziz xonandalar, ustoz, ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Rahmat. Biz sizni aynan yoshlarimizning talab va istaklariga binoan taklif etishga jazm ayladik. Salomat bo'linglar. Bugungi kunda nafaqat ota-onalarimiz balki yoshlarimiz ham milliy musiqamizga, milliy qo'shiqchiligimizga qiziqishi tobora ortib boryapti. Xususan o'zingiz ham juda yaxshi shogird bo'lgansiz, vaqtida desam xato qilmagan bo'laman. Albatta. Avvalo ustozlardan kelsak. Albatta. Avvalo Shohratjon, mana shu ko'rsatuvga taklif qilganlaring uchun ijodiy guruhga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Farg'ona juda ham bir katta-katta bir büyük ustozlarni yetiştirip çıkan bir joy. Rasul Qori Mamadaliyev, Murodjon Ahmedov, Tavakkal aka Qodirov, Jalolxon Ohunov. Ulardan keyin Sultonal aka Mannopov. Qolaversa Oltarag'da bir ajoyib o'zi bir qo'shiqchilik maktabi bor. Ularda bir darg'alaridan o'sha O'zbekiston xalq hofizi Qobiljon Yusupov. Ajoyib ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Solijon Mamatov. Bir qator Solijon aka Xatamov degan bir ustozlarimiz bor. Shohobiddin aka Sharopov degan ustozlarimiz bor. Hakimjon aka Ubaydullayev, Sherali Qo'ziboyev degan bir ajoyib bir akalarimiz borki, biz o'shalardan keyingi bir shogirdlarimiz o'zi. Endi sizni ijroyingizda biron ashula yoki qo'shiq tinglasak-da, keyin siz bilan va shogirdlar bilan suhbatimizni davom ettirsak nima deysiz? Marhamat, hozir endi qo'shiqlarimiz xudoga shukr bor. Hozir meni ham yaxshi ko'rgan qo'shig'im, menimcha hamma qo'shiqda aytganimiz bilan baribir o'sha yaxshiliq degan qo'shiqda aytmasak, tomoshabinlarimiz shuni aytsa bo'lardi-da deydi. Keling shu qo'shiqdan boshlasak. Yaxshilikdan boshlaylik. Rahmat. Bu zamanı
yıkılsam ayıp kılma ey Rahim. Kırmadım her gizli teyin bu zamanın yaşlı. Kırmadım her gizli neteyin bu zamanın yaşlı. Dilra bağlardım yamanlık, kildim mahzun köngdüme. Dilra bağlardım yamanlık, kildim mahzun köngdüme. Kilmedi canım hiç aram canım yaxşılıq. Kilmedi canım hiç aram canım yaxşılıq. Aldım yaşlılık.
yaxşılıq ahlı cahanda istana babur kibi cahanda istana babur kim kırptı ey kim ahlı cahanda yaşa Ya rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, omon bo'linglar. Mana ustozni ustaligini yana bir bor guvohi bo'ldik. Ashula davomida ko'p yoshlarimizga o'g'it bo'ladigan narsalarni bilinar bilinmas bajarib o'tdik. Bu ashuladagi usul, ya'ni taktdan oldin tushish, taktga o'rnashib tushish va taktdan keyin tushishlar. Bu demak, mana shu ijroni xuddi ummon ekanligi. Bu ashulani ummon ekanligi, xonanda bemalol erkin ayta olishi. Keyin forte piano degan tushunchalar bor. Falset degan tushuncha bor. Ko'proq ovozi yopiq holatda, falset holatda ijro qildingiz, ko'p ochiq holatda ijro qildingiz. Bu yillar davomida to'plangan tajribami yoki ustoz shogirdga o'rgatish kerak bo'lgan narsa yoki ustoz shogird ham buni darrov oladigan narsami? Bu qo'shiq shunday narsaki, uni o'shalar aytganingizdek bir xilda aytib qo'yilaversa ta'sir kuchi bo'lmaydi. Qo'shiqda o'sha pas, baland, qo'shiqchi endi nima demoqchi ekan deb kutib turish kerak shinavanda. Shundagina ta'sir qiladi. Uni joyiga kelganda qo'shiq portlash kerak. Joyiga kelganda sokin daryo bo'lib oqish kerak. Buni shogirdlarga o'rgatish kerak buni. Mijonga saboq berayotganingizda u kishiga farzand sifatida qaraysizmi yoki shogird sifatidami? Qo'shiqchi baribir shogird sifatida qaraydi. Farzandi bo'ladimi, boshqa odam bo'ladimi? Lekin bilasizmi, baribir ozginaligi haligi ayash degan narsa bo'ladi, ozgina yuraydi bir chetida, baribir o'sha farzandligini haligi o'ylab turib bunga yarasha mashg'ulot berasiz boshqa. Lekin Umidjon har doim shu meni yonimda, meni qo'shig'imda shu yaralishini, shu har doim yonimda qo'shiqchini shakllanish uchun ustozdan o'rganaveradi, lekin baribir yillar kerak. Yillar kerak. Umidjon, bo'lmasa ana shu ustozlardan olgan o'gitlaringiz mujassam bo'lgan biron bir qo'shiq yoki ashula ijro qilib bersangiz. Hozir muxlislarimizga Nabijaloliddin so'zi bilan dadamning musiqalari siz baribir sevib qolasiz qo'shig'ini aytib bermoqchiman. Bajon dil tinglaymiz. Marhamat. Güzellerle yok benim işim, siz naz ile kavak salasız. Ondan kelib bir günü düşün, siz bir sevip kalasız.
ongdan kelib bir kuni tushun. Siz baribir sevib qolasiz. Yo'llardagi xazon emasman. Siz kutgancha arzon emasman. Yo'llardagi xazon emasman. Siz kutgancha arzon emasman. Lekilasiz kelgin demasman. Siz baribir sevib qolasiz. Lekilasiz kelgin demasman. Siz baribir sevib qolasiz. Men yashayman jimgina suyub, sabrni ham o'rniga qo'yib, kelsangizda qoqni uyub, siz baribir sevib qolasiz. Yursangizda qoqni uyub, siz baribir sevib qolasiz. Sözler aytgan o'zingiz, va'dalardan qaytgan o'zingiz, dilda borim sözler ko'zingiz, siz baribir sevib qolasiz. Kelsangizda qoqni uyib, siz baribir sevib qolasiz. Güzellerle yok benim işim, siz naz ile kavak solasız. Güzellerle yok benim işim, siz naz ile kavak solasız. Ondan kele bir günü düşün, siz baribir sevib qolasız. Ondan kelib kuni tushun, siz baribir sevib qolasiz. Siz baribir sevib qolasiz. Siz baribir sevib qolasiz. Yashang, salomat bo'ling. Umidjon, nima deb o'ylaysiz? Ustoz bilan, dadangiz bilan hech bu borada gaplashganmidingiz? Nima uchun ismingizni Umidjon qo'yishgan? Endi o'zimni taxminim bo'yicha bir odamda hayotda juda ko'p umidlari bo'ladi. Odamda o'zi yetishalmagan narsaga farzandim orqali, farzandim yetishsin, men yetishalmagan cho'qqilarga. Shunga umid qilib qo'yilgan bo'lsa kerak deyman. Mana Umidjon bilan ularni ismlari haqida gaplashdik. Aytingchi, shu Ma'murjon Uzoqovga bog'liqlik joyi bormi ismingizda? Dadamlar mana shu Toshkentda chettilar institutida o'qishganda Jo'rahon Sultonov bilan Ma'murjon Uzoqov bir bizda so'ra deyiladi, choyxonada o'tirishganda "Bolam, bitta choy olib kelib bergin" deyishibdi. Shu dadamlar choynayda olishib, damlab, "Aka, o'tir, qaytdansan?" Oltaroqdanman. Deyibki, bir piyola choy ichgan. Bir piyola choy ichish nasib qilgan ekan shu studentlik davrida. Yaligi charxpalak aynalib bir farzand ko'rsam, shu otini Ma'murjon qo'yaman. Ustoz, salomat bo'ling. Haqiqatdan bir to'lqinlantiradigan narsani aytdingiz. Niyatga ko'p narsa bog'liq. Albatta. Yaxshi niyatni ko'p qilish kerak deb aytishadi. Albatta. Keling, yaxshi niyat bilan hozir yana bir yaxshi qo'shiq tinglasak. Buni umr derlar degan qo'shig'imiz bor. Azamjon Akramov she'ri bilan musiqasini baholi qudrat o'zimiz qilganmiz.
kelin şu chiroyli ömürler tilab şu xalqimizga şu qo'shiqlarda aytib şu qo'shiqda aytib beray. Bajon dil tinglaymiz. Kimdir eşik açar, kimlerdir yokar, kimdir melham bolar, kimlerdir kopar, kimdir eşik açar, kimlerdir yokar, kimdir melham bolar, kimlerdir kopar, kimdir sakin derya. Kimlerdir çöper, kimdir sakin derya, kimlerdir çöper. Bunu ömür derler, gündüzli tünli. Bunu ömür derler, şadli hayoli.